550 ming so'mli sho'rpa yo'q naborimizni, 600 ming so'mli sho'rpa yo'q naborimizni. Assalomu alaykum hammaga. Bitta-bitta ko'rsatib berishga harakat qilaman. Qaranglar. Bu yerda ko'ramiz, ikkita batareyka sho'rpa yo'q uchun. Sho'rpa yo'qni bitta yoqib ko'rsatamiz. Sho'rpa yo'qni ozgina ustunli tarafi bor ekan. Qatta deysizlarmi? Mana bitta indikator bor ekan mana. Sho'rpa yo'qni udarligi mana bitta ko'rsangiz bo'ladi, uni udarligi bor ekan. Udar funksiyasi bunda yo'q ekan. 550 ming so'mli sho'rpa yo'qimizni bitta ikkita batareyka. Bunda ham xuddi shunaqa indikator bor. Zaryad to'liq. Sho'rpa yo'qini ko'rdik, zaryadligini ham ko'rishimiz mumkin, zaryadligi ham boshqacha zaryadligi. Mana bunaqasini endi birinchi marta ko'rishim. Molotok menimcha bir xil bo'lsa kerak. Molotok razmerini ko'ramiz. Yo, sal kichkinaroq bo'lmaydi mana. Yo, bir xil. Bir xil ekan molotok ham. Ko'ramiz. Так, насадкалар bir xil mana ko'rishingiz mumkin. Так, bu yerda utkanos yo'q, buning ichida utkanos yo'q ekan, faqat plastik gubtsi bor ekan. Plastik gubtsi mana bir xil. Bir xil plastik gubtsi. Bunda ham. Так, bunda yo'q ha bunaqa narsa. Unichil yo'q. Так, bunda yo'q ekan, qaranglar. Buni ustunli tarafi, bilasizlar, qo'l kirmaydigan. Misol uchun mana bunaqa joyga shurpa yurtni kirgiza olmaysizlar. Shuni kirasizlar-da, shurpa yurtni bossangiz ishlab ketaveradi. Zo'r, ha? Bu ham bitta udobni tarafi. Lenta bor ekan, izolentasi bor ekan, metr bor, indikator unda ham, bunda ham bor. Так, bu yerda atyorkalar bu yerda har xil, bu yerda 3 xil ekan. 1 2 3 4 5 6 7 ta atyorka, bu yerda 3 ta atyorka. И bu yerda головка наборлар ketyapti, bunga ishlatiladi. Svelolar, nasadkalar, buni qo'yib oling, o'zingizlar ko'rib chiqasizlar. Bunda temir arrasi ham ketyapti, aralab tashlasangiz bo'ladi. Izolenta bor, metr bor, bunda ham, bunda ham. Так, bu bunda bormi? Taxta tesh uchun nasadka bu yerda yo'q ekan. Bu yerda svelolar так. 1 2 3 4 5 6 ta. Bu yerda 1 2 3 4 5 6 ta. Undan tashqari pichoqni lezvalari ham bor ekan, deb o'tdi mana. Lezval ichida to'la turibdi. Bundachi? Bunda yo'q, ha? Bunda yo'q ekan. O'zimiz ham birgalikda sizlar bilan birgalikda qarab chiqamiz. Nimasi bor, nimasi yo'q. E'tibor bilan qaraymiz, qo'ldan kelgancha. Так. Pichoq bunda bor ekan-u, lekin pichoqni dopalnitelnisi bunda yo'q ekan. Так. Utkanos bunda yo'q. Так, razvodnoy ключ bormi ekan bunda? Yo'q ekan, bunda bor ekan. Shuni o'zi ham tursa kerak, 50 ming 60 ming so'm, ha? 50 ming 60 ming so'm tursa kerak, kommentariyada qoldirsanglar xursand bo'laring. Razvodnoy bizda hozir qolmagan. Так, nasadkalar bu yerda xuddi bir xil nasadkalari, bu bilan 1 2 3 nabor nasad ko'p ekan. 4 ta ekan. Bunda ko'rishimiz mumkin. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 qo'l. 1 2 3 4 5 6 ta. Ding. Bunda ancha-muncha narsa bor ekan. Lezvalar ham misol uchun kirib ketadi-da, men bilan kirib ketadi. Batareyka bunda ham bitta, ikkita batareyka bor. Batareykasida indikator mana yo'q. Indikator yo'q-ku, mana bittada ko'rsatyapti lekin. Indikator yo'q-ku, bu yerda ko'rsatyapti. Bundan chi ko'rsatarmikan? A, bunda yo'q ekan, kak abbanka qo'yilgan ekan. Matiz anaqa sparklarda bo'ladi-ku, abbanka tumanka. Bunda qo'yilgan ekan-u, lekin yo'q ekan. Bunda ko'rsatar ekan. Kak ikkalasi ham bir xil, 215 130 bo'libdi-da, to'g'rimi? Bunda ham bor, bunda ham bor. Indikator bor, ishlayapti. Razvodnoy ключ, molotok. Buni yo'q, xullas, bunda yo'q narsalar. Razvodnoy ключ, utkanos, pichoq bor, pichoq mana bitta lezviyasi bor. Nasadkalarda ko'p bo'libdi. И mana bu ikkita taxta tesh uchun nasadka ko'proq ekan bunda. Yo'q, bunda yo'q. Yo'q narsani aytaman. Bular bir xil bor ekan. И mana bu temir arra ham plusga kirib ketyapti. 1 2 mana bu naborlar. 3 bunda ko'proq. 4 5 6 ta, 7 ta, 7 ta narsa ko'proq ekan, xullas. 7 ta detal ko'p bunda. Bunga nisbatan orasida 5 dollar razinsa bo'libdi. Kak 50 ming so'm desam, 50 ming razinsa. Qaysi birini olgan bo'lardinglar? Bu 550 ming so'm, bu 600 ming so'm. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, do'konimizda ikkalasi ham bor. Xohlasanglar bunisi, xohlasanglar bunisi. E'tiborlar uchun kattakon rahmat.